Dvigatelimiz ichki yonuv dvigateli bo'lib, bu asosan 4 ta taktda ish bajaradi. Ya'ni ushbu dvigatelimiz dvigatellar turiga asoslangan holatda ichki yonish dvigatellarini oilasiga mansub dvigatel deb aytiladi. İchki yonuv dvigateli deyilganda, bu tomondan tashqi tarafdan sovuq havo oqimi kirib keladi. Nariga trubkasidan benzin kirib keladi. Ya'ni yonuvchi aralashma ichkarida tayyorlanadi. Ya'ni karburatorning ichida. Tashqarida yonuvchi aralashma tayyorlanmaydi. Ichkarida yonuvchi aralashma tayyorlanadi. Shuni hisobga olib, ichki yonuv dvigateli, ya'ni yonish ham bu porshinlarning ichida masalan bo'ladi, gilzalarning ichida yonish darajasi sodir bo'ladi. Shularni hisobga olib, ichki yonuv dvigateli deb aytiladi. Ya'ni yonuvchi aralashmani ichkarida tayyorlab, benzinga ozgina misol uchun havodan qo'shib ichkariga kirgizadi. Kiritish klapanidan yondirish tartibi bo'yicha masalan deylik, silindr ichiga, gilzaning ichiga yonuvchi aralashma kiradi. Kirgandan keyin klapanimiz bekiladi. Keyin porshinimiz yuqori darajada, mana ko'rishimiz mumkin. Ichkarida bu narsamiz porshin. Porshinimiz keyin u yonuvchi aralashmani ikkita klapanimiz bek holatda turganda yuqoriga qarab kelib siqadi. Siqib yonish darajasigacha olib kelganda, keyin svichamiz buni portlatish uchun uchqun beradi. Uchqunni bergandan keyin hududdan keyin buni ichida, gilzaning ichida, silindr ichida yonish darajasi portlash hosil bo'ladi. Shuni hisobiga keyin dvigatel o'talishni boshlaydi. Ana o'shalarni hisobga olib, ichki yonuv dvigateli deb aytiladi. Yonib bo'lgan keyin gazlarimiz kollektor tomonidan glujitl tarafga chiqib boradi. Ya'ni bu tomondan tashqariga chiqib ketadi. Tirsakli vallarimizning joylashishi xuddi mana bu ko'rinishda chiqib keladigan bo'ldi. Ya'ni dvigatel ichida tirsakli valimiz xuddi bu hududda o'rnadi. Tirsakli valimizni bo'yinchalariga porshinlarimizni qo'ytirildi. Tirsakli valimizni o'zini asosiy, ya'ni shatunnoy sheyka deydi, shatun bo'yinchalari, karinnoy sheyka deydi, karin, ya'ni qalin masalan bo'yinchalari bilan blokka masalan qo'ytirilib mahkamlangan joylari ko'rishimiz mumkin. Bu oldi qismi, narigi tomoni orqa tarafi, orqa tomoni. Dvigatelning orqa qismi. Undan keyingi aytgan poddon karterimiz keyin tagidan chiqib keladi. Bu ko'rinishda tag qismi bo'ladi. Dvigatel porshinlarining har bir ishchi harakati takt deb yuritiladi. Ya'ni xuddi shu transport vositamizni dvigatelini misol uchun savol bo'lib qolishi mumkin. Nechta taktli dvigatel bu deb so'ragan savolda javob bo'ladi. 4 taktli dvigatellardan foydalaniladi deb aytiladi. Hozirgi avtomobillarning pashta hammasida o'sha ichki yonuv dvigatellarida 4 ta taktli dvigatellar ishlaydi. Ya'ni bunda dvigatel porshinlarining porshinning ko'rinishi bu ko'rinishda bo'ldi. Gilzani ichida joylashdi gilza bu. Dvigatel porshinlarining har bir ish harakatda takt deb aytildi. Ya'ni takt degan narsaga birinchi taktimiz yonuvchi aralashmani so'radi. So'rish takti, silindr ichiga yonuvchi aralashmani to'ldiradi. To'ldirgandan keyin ikkita klapan bekildi. Siqish takti deydi, ikkinchi takt. Yonuvchi aralashmani siqib yonish darajasigacha olib keladi. Olib kelganda ustida xuddi mana ko'rinishda rezba turibdi, svichaning o'rni bu. Ya'ni ikkinchi taktimiz siqish takti bo'ldi. Mana bu yerda ham ko'rishimiz mumkin ekan, gilzani kesib ochib qo'yganmiz. Xuddi mana gilzaning ichida porshinning ko'rinishi. Bu yerdan yonuvchi aralashmani eng pastki nuqtadan yuqorgi nuqtagacha siqib olib chiqdi, ikkinchi taktda siqdi. Uchinchi taktimiz ishchi takti deb aytiladi. Ishchi taktida silindrga uchqun yordamida
zajigat, ya'ni uchqun berib, yuqori kuchlanishli tok ta'sirida bunga uchqun berib portlatiladi. Ishchi takt, 3-taktimiz. Ya'ni shu yonuvchi aralashmani yoqib yuboriladi. Endi bundan keyingisi bo'ladi. 4-taktimiz degan narsada yana dvigatelimizni bu tomoniga yuzlanamiz. 4-taktimiz chiqarib yuborish takti, ya'ni chiqarish klapanidan, misol uchun gulshitel tarafga yonib bo'lgan gazlarni tashqi havo oqimiga, значит, chiqarib yuboradi, ya'ni gulshitelga qarab chiqarib yuboriladi, chiqarib yuborish takti bo'ladi. Xuddi shu misol usulda bilib eslab qolishimiz kerak. 4ta taktda masalan ish bajaradigan bo'ldi. Dvigatelimiz qaytarib o'tamiz. Surish, kiritish takti, 1-takt. 2-taktimiz siqish takti bo'ldi, yonuvchi aralashmani siqadi. 3-taktimiz ishchi takt, yoqib yuborish takti bo'ldi. 4-taktimiz tashqariga chiqarib yuborish takti deb yuritildi. Xuddi shu narsalarni takt deb aytiladigan bo'ldi, ya'ni dvigatelimizda ish bajaruvchi taktlari. Hozir e'tibor qilgan bo'lsangiz, uzatmalar qutisi va o'qlar, mos ichidagi ko'rinishlarini mana yana qaytadan ko'rsatib ketyapman. Bularni ham vaqt kelib birma-bir sekin-sekin gaplashib o'tib ketamiz. Qiladigan ishi, vazifasi, ataylab o'quvchilarga yaxshi qulay bo'lsin uchun qirqma qilib, ranglarga o'zgartirib, bo'yab, oq, qora har xil qilib ko'rsatib qo'yilgan. Sababi yaxshiroq tushunchaga ega bo'lsin uchun. Xuddi mana buni singari mana yana qirqma joylari bor. Ya'ni bunda dvigatellarga masalan deylik, suv yuradigan kanallarni ko'rsatish, masalan, antifriz o'rniga suv quysa nima bo'ladi degan savollarda xuddi mana kanallarning ichi o'sha zang bosib, chirib, korroziyaga uchraydi degan narsalarni ko'rsatib o'qitish uchun xuddi shunaqa dvigatellar qirqma jildlarini qilingan, qirqma ko'rinishlarini bu hududda, значит, termostat degan narsalarimiz masalan bo'lishi mumkin deganni singari narsalarni qilib, qirqmalarni qilib tayyor qilib qo'yilgan. Bularni ham vaqt